Ta. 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 Tada. Tada. A. A. Na. Na. Ana. Ana. Chong. Ana. Chong ana. Ana. Chong ana. Ana. Chong ana da. Yana ana. Oldu bana. Gitti oğanda. Düşünsüzlük değil. Şöyle aramadan bak. Aramadayız. Madem Mek. Ma akrab koy, ma akrab koy, ma akrab. Uxlaydi, menin balam, uxlaydi. biz kaçağımıca hoşuna ödeyivermez. Siz zaten neymiş ki hoşundak gülüp yaşayırsınız? Urug' tuqqan, do'st ulfatlarga kulib qarash ham xayri ehson bo'ladi ekan. Şu hayreksanı sizge kim kıla? Ha? Tünden gün öğüderse ağıl geldi. Bügen kocalık hakkı et su toy bulayım. Birden balık doğravatkan, birden onun doğrayalatkan. Biz kaçan öy alınımız, kaçan karzımız tügeydi, kaçan biz özümüz yetkidek pul bağ oldu. Ko'rgan kunlaring uchun shukr qil. Sabr qil. Sadiq qil. Tavba qil. Duo qil. Allah hojat uchun ko'targan qo'llarni quruq qo'l yondirishdan xijil bo'ladigan saxiy zotdir. Har ish taqdiri bilan. To'g'ri, men sabr qilmanligi sabrning mi chiqib bada? O'tibdi. Hamma o'tibdi. Lekin qachon? Sen shukr deganda. Men qaysi ko'rib ketgan rohatlarimni shukr qilaman. Ha? Qaysi rohatlarimni shukr qilaman men? Ailang, balang, ota-onang bor. Tening salomat. Sen buningga shukr qilamagan bo'lsang, kuchkuning do'zax. Lekin bizga hammada mo'yin bo'layotgani hozir pul. To'g'ri. Pulga nurg'un narsani setib olib oldi. Bekchiq narsani setib olib oldi. Lekin baxtli oilani setib olib bilamda. Puling bo'lib, ro'ying namarat bo'lsa, o'zingni bir umr bo'yi hisoblayolmaysan. Hey, seni birasiga muhtoj qildimmi? Hech oyimni bo'yningni qisdimmi? Rizq taqdir degan azalda taqsimlangan bo'ladi. U hech qachon taqdirdan tashqari emas. Har ish soati bilan bo'ladi. Yana deymanki, sabr qil, shukr qil. Sabr. Bo'ldi, men bu gaplarni qilmoq endi yeta. Men bir tarafdan ishlab, bir tarafdan bola beqib, bir tarafdan uyni tutib, men charchadim odim. Endi gap endi xo'p kelsin. Men bundan keyin onangizning oldida xabar yeb bo'lmayman. Mening onammi? Mening onam ben bu dünyada ko'rgan eng go'zal ayol. Mening onam men bu dunyoda ko'rgan eng yaxshi ayol. Mening onam men hayotli bo'lsam bundan keyin sana muhtoj bo'lmaydigan ayol. Yaxshi angla. Anam ba, men baki bu uyda sen ba. Anamdan ketish bir qadam, senden ketish 1000 qadam bo'lsa, men shu sendan ketadigan 1000 qadamni tanlayman. O'zimning sizning oldingizda qanchalik hurmatim borligini bildirib qo'yganingiz ko'pdan ko'p rahmat. Bilimi? Sen o'zingning hurmatlanib yashashni orzu qilsan. Ammo unutib qolma, men o'zimni hurmatlanishga loyiq odam deb qarayman. Lekin men endi bu jafolarga bardoshlik berolmayman. Bugun dadam uyga o'zingizlar hammani ko'rdik. Vay. Dada. Hay, yo'qmi hozirmi? Yo'q, undoq emas dada, men hozir bormoqchidim. O'zim bora olmayman, ansirma. Ben qo'rqoq odamman. Dadam uyga qaytib keldi, ot qilsaq bir hafta bo'ldi.
Mening buni o'yladığım yok. Lekin şu etrafımdaki dostlarım uyimizni ahvoli. Dostlarımın uyu başka. G'imi başka. Yatadigan go'ri başka. Rizq degan bir kimni talishib, yalvarib, talmirib, beslashib oladigan narsa emas. Ems dadamga o'zingiz telefon qilib tushuntirib qo'ying. Sening dadam, ham mening dadam. O senin ketishini loyiq topgan bo'lsa, men uning rozilik uchun seni to'smayman. Ammo bir shart, bola qiladi. Qolgan qara o'zingda. Yıllarda tug'ilib, az kam 30 yoshimga kelguncha turmushning og'ir besimida o'zim yaxshi ko'rgan odamlarning baxti uchun chekmagan jafo, tatmagan izo qolmadi. Ba'zida o'ylab qolaman, bir bo'g'ichi tirishchanlik, mas'uliyatchanlikdan boshqa yana nima qilish kerakdir? Her gün, her işimde rizqimga yozilganini ko'raman. Jon tanda turibdi. Ümidim shuki, oxirgi nafaslarga tirishib, bir layoqatli arsenalgacha nervamning sog', botinimning salomat bo'lishini tilayman. Shukr. Mekan. Ana. Baba. Baba. Bu hayatta bir ömür ötelemsen men bilen Baxtiga jiroqda kütelemsen men bilen Kulki degan her vaqt jig'i bilan bir tuqqan Yig'laganda tan yig'lar Külelemsen men bilen Kulkigan her vaqt jig'i bilan bir tuqqan Yig'laganda tan yig'lar Külelemsen men bilen Hayat go'yo bir sefer buruni bor yomg'irlik Cho'lda qolsam bo'ronda Tunalamsan men bilan Hayat go'yo bir sefer buruni
bariyam purluk Külde kalsam buramda Tünelem sen men bilen İtalmaydı hiç kimin Azabı yok hayat ne Kelse başka dert elem Şütelem sen men bilen İtalmaydı hiç kimin Azabı yok hayat ne Kelse başka dert elem Şütelem sen men bilen Atana en ulug Şunu deymen ularni Bu yamini süygendek Süyelem sen men bilen Atana en ulug Şunu deymen ularni Bu yamini süygendek Süyelem sen men bilen Ne kısmet var başımda Bir gün ecel yetkende Bu dünyadan vazgeçip Gidelim sen men bilen Ne kısmet var başımda Bir gün ecel yetkende Bu dünyadan vazgeçip Gidelim sen men bilen Bu dünyadan vazgeçip Gidelim sen men bilen Gidelim sen men bilen